Demak, munofiqlarning sifatlari shunaqa narsa ekanki, ibodatni bir boshlab bir tashlab, bir boshlab bir tashlab, mana shunaqa qilishlik ham munofiqlarning sifatidan hisoblanadi. Ya'ni umumiy sifati nima ekan? Bunda muzabzab odam. Na uyali emas, na biyoli emas. Na ibodatga kirish ketmaydi yoki umuman fisq fujurida yurmaydi. Chiroyli qilib o'zini birodarlarning oldida o'zini chiroyli qilib ko'rsatib, ibodatli qilib ko'rsatmaydi, bu yoqqa chiqqanda umuman undan daraga bo'lmaydi. Yoki fisq fujur do'stlariga qo'shilsa, har baloni qiladi, chekadi ham, ichadi ham, boshqa ham qiladi, lekin bu yo'llar bilan kelganda do'ppilan kelib chiroyli bo'lib yuraveradi. Yoki bir Qur'on eshitadi, yoki ashula eshitadi. Bu ham muzabzab, ham Qur'on, ham ashula. Bu aslida kishilarning orasida jamlanmaydigan narsa bu. Ham Allohning kalomi, ham shaytonning so'zi. Ya'ni kim qayerga jamlayman deyotgan bo'lsa, bu g'ir, ya'ni bu mu'min bo'lmaydi-da endi bu. Haqiqiy iymonlik, ya'ni mu'min bo'lmaydi. Muzabzab bo'lmaslik kerak. Shuning uchun ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bekorga aytmadilarki, sizlar nimadan qaytargan bo'lsam, o'sha narsadan chetlaninglar deb aytmadilar bekorga. To'g'rimi? Lekin buyruqda nima dedilar? Qodir bo'lguningizcha qilinglar dedilar, to'g'rimi? Demak, qaytaruv narsalardan biz tez qaytishimiz kerak. Shular harommi? Tashlashimiz kerak sirasi. Uni etapi yo'q uni. Darajama-daraja sekin-sekin tashlayman. Har kuni misol uchun 2 soat, 10 soat eshitadigan bo'lsam, eng keyin safar 8 soat tushiraman, 5 soat tushiraman. Bo'lmaydi unaqa narsa bilan. Ya ibodatni Alloh qodir qilguncha, o'zing kuching yetguncha takallufsiz ibodatini bajar, qil. Tahajjud o'qiyman sen, o'qi 2 rakatdan boshla. Ana keyin sekin 4 rakatga chiqar, 6 rakatga chiqar. Yoki bo'lmasam kichkina suralardan o'qi, tezda hali anaqaga berilib ketib, bir pora o'qib tashlayman deb turib o'qiyman desang, ertayin yana anaqa bo'lib qolasan, dangasa bo'lib qolasan. Ya'ni ibodatlarda sekin astalik bilan chiqaradi inson. Sekin astalik bilan chiqadi. Lekin gunohli ishlarda bo'lsa tezda tashlash kerak.